Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Tanimiz oziq-ovqat mahsulotlari biokimyosi. Ma'ruza mavzumiz fermentlangan sut mahsulotlari uchun bakterial preparatlar. Bakterial preparatlarni sanoat sharoitida tayyorlash va qo'llash. Ma'ruza quyidagi rejalardan iborat. 1-reja: bakterial preparatlarni tanlash. 2-reja: mahsulot ishlab chiqarish korxonalarida maxsus tomizg'i bo'limlarini tashkillashtirish. Ba'zi sut mahsulotlari texnologiyasi uchun ma'lum turdagi mikroorganizmlar rivojlanishi ko'zda tutiladi. O'zining rivojlanish davrida mikroorganizmlar o'z fermentlaridan foydalanib, o'rab turgan sut plazmasiga faol ta'sir ko'rsatadi. Buning natijasida biokimyoviy o'zgarishlarni keltirib chiqaradi. Bunday sut komponentlarining o'zgarishlari bakterial hujayralar rezidan keyin ham davom etadi. Mikrobial ta'sirga uchraydigan bunday sut mahsulotlarini fermentlangan sut deb ataladi. Oziqa muhitini tayyorlashning maxsus usullari va bakteriyalash damlarining ma'lum maqsad bilan tanlab o'stirish yordamida 1 cm kub tayyor preparatlarda aktiv klitkalar sonini yuzlab milliardgacha ko'paytirishga erishiladi. Ma'lum birikmalarni konsentrlash, yod qo'shimchalarsiz toza mahsulot olish va boshqa o'zgarishlar biokimyoviy jarayonlarni tabiiy sharoitlarda, zavod va fabrikalardan ko'ra ancha samarador va tezkor o'tadi. Sir ishlab chiqarishdagi boshqa bir muhim xossa, ularning yetilish davrida qattiq sirlarning mos ravishda erta va kechki shib ketishiga olib keladigan ichak tayoqchasi va yog' kislotali bakteriyalar rivojlanishini engibirlash qobiliyati hisoblanadi. Qattiq sirlar uchun mo'ljallangan tomizg'i tarkibini tuzishda, yana ularning achchiq mazza belgilarini keltirib chiqarmaslik xususiyatlari, karbonat angidrid hosili qilish ko'lami va tezligi har bir sirga xos bo'lgan ta'm majmuasini foyda qilish qobiliyatini hisobga olinadi. Toza bakterial kulturalari ishlab chiqarish hajmi hamma fermentlangan sut mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini ta'minlay olmaydi. Bu hol shunday mahsulotlar ishlab chiqaradigan korxonalarni maxsus tomizg'i bo'limlarida olishni tashkillashtirishni majbur etadi. Ishlab chiqarish tomizg'ilari bevosita korxonada tayyorlashning boshqa sabablaridan biri sof kulturalar preparatlari narxining qimmatligi, quritish, transportirovka va saqlash jarayonlaridan keyingi ularning faolligini tiklash zaruratidir. Bakterial konsentratlar 1 gram preparatda 300 milliard atrofida aktiv hujayralarga ega. Bu 300 litr sutni inokulyatsiya qilish uchun yetarlidir. Ishlab chiqarish tomizg'ilari partiyalarini tayyorlash, pasterlash, ushlab turish, sovutish, achitqi solish va o'sha idishning o'zida sovutishni davom ettirish imkonini beradigan maxsus tomizg'i tayyorlash uskunalarida amalga oshiriladi. Bunda tomizg'i mikroflorasining bakteriofag bilan zararlanish ehtimoli ancha kamayadi. Fermentlangan sut mahsulotlarini ishlab chiqarishda eng murakkab muammo bakteriofaglarni inaktivatsiya qilishdir. Ular barcha sut kislotali bakteriyalar populyatsiyasini bir necha soatga yo'q qiladi. Bakteriofaglar viruslar guruhiga kiradi. Ularning o'lchami 20-40 barobar sut kislotali bakteriyalardan kichikdir. Bir necha faglar turi ajratib olingan. Eng ko'p tarqalganlari juda xavfli hisoblanmaydi. Bakteriofaglar bakteriyalarning tashqi qobiqlarini ma'lum yerlarda yopishib oladi va o'z DNKlarini bakterial hujayra ichida inyeksiya qilish qobiliyatiga ega bo'ladi. Fermentlanayotgan sut mahsulotlariga bakteriofaglarning tushish manbalari ishchi xizmatchilarning qo'li, ishlab chiqarish xonalarining havosi, uskunalar yuzalari, xom sut bo'lishi mumkin. Lekin eng katta xavf tug'diradigan manba faglar konsentratsiyasi juda katta bo'lgan sut zardobi qoldiqlaridir. Faglar havo orqali va kontakt yo'li orqali o'tishlari mumkin. Agar sof kulturalarni bevosita evitilayotgan sutga solinsa, sut kislotali bakteriyalarning fag bilan zararlanish ehtimoli sezilarli darajada kamayadi. Faglarning negativ ta'sirida chidamlikni oshirishni nordon sut mahsulotlari, smetana, tvorog ishlab chiqaradigan korxonalarda tarqalgan bakteriofaglar xususiyatlaridan hisobga olgan holda tomizg'i sof kulturalar tarkibini shakllantirish hisobiga amalga oshirish mumkin. Ko'rsatilgan chora-tadbirlar kompleks odatda bevosita korxonadagi rotatsiya sistemasi bilan to'ldiriladi. Qachonki har kuni ma'lum sikl davomida ishlab chiqarishga yangi shtamda sof kulturalar tarkibidan foydalanadi. Ma'ruzani shu bilan yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.